Assalomu alaykum. Qo'shni, yaxshimisiz? Mana shu kalit sizda turib tursin. Hozir xo'jayinim olib ketadilar, maylimi? Xo'p. Aka, Sa'dulla yaxshimisan? Keyin uyga kalitini berib ketibdi, ashini. Dadasi qo'shni. Mana aka. Rahmat. Dadasi, meni kechiring. Sizni to'g'ri tushundim. Boshqa qaytarilmaydi. Sana ovozing tugul, yo'talingni ham begona erkak eshitmasin. Ovozing tugul, yo'talingni ham begona erkak eshitmasin. Dayus kim? Dayus payg'ambarimiz alayhissalatu vassalom aytadilarki, jannatni hidini ham hidlamaydi. Dayus. Jannatning hidi va holbuki jannatning hidi 40 yillik masofadan sezilib turadi.